Asli shaytondandir. Shukr qilgin. Assalomu alaykum. Akalar, kutib qolmadinglarmi? Ketdim, notarius kiramizmi? Bo'ldi, kiramiz. Kirishdan oldin hisob kitob qilib olaylik. Bo'ldi, hop. Hozir. Adajon, pulni uzatib yuboring. Bir kun kafan Ma bolam, chiq. Mana aka, kelishilgan pul. Notariusga kiramizmi? Bir kuni ajal kelganida qocholmaysan. Aka, bir minut shoshmang, sizda gap bor edi. Bu yoqqa qarab oling. Ana nima gap, aka? Tinchlikmi? Siz ham usti ko'rinishiga qarab baho berib qo'ydingiz, aka. Bu hayotda insonni ustida inson kulsa mayli, aka. Lekin insonni ustida taqdir kulmasin, aka. Bugungi bo'lgan ish sizga saboq bo'lsa, aka, bergan pulimizga rozimiz. Siz ham moshinangizga rozi bo'ling. Aytgancha, faqir kishi qaradi. Yaxshilikda ko'rishaylik. Sog' bo'ling, aka. Odamman deb yuribdi-da, savlatiga ishonib.